时不时通知给我一个啦。我可能加他零，我加不了了。Yuragim, sizni bugun yo'natdim. Ko'zlarim ko'rdi bugun yo'qlaringni. Bilaman, bugun ketding mendan so'nggi bor. Sezaman, sensiz yashash bo'lmaydi so'ng. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Bugun uchidan qaytmaydi hech. Qalbimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Bugun uchidan qaytmaydi hech. Qalbimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. O'tdong minglab azoblar chekib o'tdun. Badani butun, lekin yuragida qon. So'ngra esa berkitilgan raqamdan qildi u qo'ng'iroq. Qiz esa alo deya javob. Nechun kechasi bilan aloqalar band degan savolga qaysi yuz bilan beradi javob? Axir xiyonat deganlari shu emasmi? Axir hammasi shundan boshlanmasmi? Tunni kun o'ylab ketganingga sabab topolmadim. Shundaki faqat men senga o'xshab hech olmadim. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Bugun uchidan qaytmaydi hech. Qalbimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni. Yo'qotgim kelmaydi afsuski kech. Bugun uchidan qaytmaydi hech. Qalbimga sig'maydi nahotki sevmaydi endi meni.那赶紧点点关注啦！我们辛苦一下，辛苦一下，我们等一下跳拖拉机好不好？就是我们能不能，我知道那有点遥远，但是我们能不能点到600呀？600还有20啦！哎，这个小星星你们不要忘记点呐！用你们发财的小手辛苦一下啦，发财的小手点一点，就在这里。我现在是433个星，你们如果有星的话，可不可以帮我点一下呀？还差70个，67个星了。我们
一个跳什么来？谢谢，辛苦了，好开心啊啊！接到了，还差一点点，还差30个，加油加油加油！哇，这个上面这个也到了哎，你们好棒哦！哇，好棒好棒！星星上500个，哇，好棒哦！谢谢谢谢哥哥们，这里还差一个599呢，我要600。이정도거짓말에서가준할만한사람끼리이정도거짓말에서가주는게아닌가요되왜가깜멍청이모두내봐요우리생각할겨를조차주지마요설탕이필요해난몸에나쁜게좀필요해뜨뜸이지근한건그만해막솔직하겠다고그게뭐라고 I need some sugar I need something fake 진심이란게뭐야난상관안해둘다알잖아곧끝날텐데짓기전에날부디한껏먹여줘准备给你们跳个拖拉机了，好不好？来，准备好了吗？拖拉机，上车买票啦！赶，好洋气哈，那必须嘛，锄头哥。
来跳拖拉机啊，土豆，你看我，你还没见过我跳拖拉机。我们买车上票啦，赶紧关注点一点啦，么么哒，哥哥们加油啦，哥们加油啦，加油啦，加油啦。我还会拖拉机，那必须的好吗？什么叫做我不会拖拉机呀？啊 ，Do Daddy。